Mamlakatimizda o'tgan qisqa davr boshqa tarmoqlar qatori gaz ta'minoti sohasi uchun tub o'zgarishlarga boy bo'ldi. Xususan sohani yanada rivojlantirish maqsadida olib borilgan izchil islohotlar qator muammolarning oldini olish, sifat samaradorligini oshirishda dasturul amal bo'lib xizmat qildi. Ayniqsa tizimga raqamli iqtisodiyotning kirib kelishi inson omilini qisqartirish orqali shaffoflikni ta'minlashda muhim ahamiyat kasb etdi. Joriy yilning 16 dekabr kuni Hududgaz Surxondaryo gaz ta'minoti filiali tomonidan tashkil etilgan press-tur davomida respublika va mahalliy ommaviy axborot vositalarida faoliyat olib borayotgan jurnalistlar ana shu jarayonlar bilan yaqindan tanishdi. Navbatdagi manzilimiz Qumqo'rg'on tumani Tug'on mahallasi bo'ldi. U yerda xodimlar faoliyati, gaz to'ldirish va G-gaz dasturida ishlash jarayonlari bilan tanishtirildi. Qumqo'rg'on tumanida jami 61 ta mahalla bo'lib, shundan 58 ta mahalla suyultirilgan gaz bilan moslashtirilgan. Qumqo'rg'on tumanida shu 58 ta mahallada 39685 ta iste'molchimiz mavjud bo'lib, shundan 2 ta mahallamiz Tebet va Saxovat mahallasi olis hududlar, tog'li hududlarga kiritilgan. Ana shularda 858 ta iste'molchimiz bor. Har 35 kunda 100% suyultirilgan gazni Aydin kartalar orqali iste'molchilarga yetkazib beryapmiz. 2022 yılda Qumqo'rg'on tuman gaz ta'minoti bo'limiga 420 ta maishiy gaz balonlar keldi. Bitta suyultirilgan gaz tashish uchun maxsus Isuzu avtomashinasi keldi. Hozir 100% hammasini ishga jalb qilib, Aydin karta orqali to'liq sotib, iste'molchilarga suyultirilgan gaz yetkazib beryapmiz. Aydin kartaning qulaylik taraflari: oldinari suyultirilgan gaz yetkazib berish iste'molchilarga 50 kun 55 kunga o'tib ketardi. Aydin karta bo'lgandan keyin hozir 35 kun 40 kunga qolmay Aydin kartadan pul kelib olinadi va suyultirilgan gaz yetkazib beriladi iste'molchiga. Ta'kidlash o'rinliki, gaz ta'minoti tizimining suyultirilgan gaz yo'nalishiga raqamli iqtisodiyotning kirib kelishi bilan bugun oldingiga nisbatan ish unumdorligi tubdan farq qilmoqda. Hududgaz ta'minot aksiyadorlik jamiyati tomonidan suyultirilgan gaz ta'minotida avtomatlashtirilgan tizim joriy etilgach, hududlarda aholiga gaz tarqatadigan mas'ul shaxslarning ta'minot xaridi uchun iste'molchidan naqd pul qabul qilishiga chek qo'yildi. Maishiy gaz balonlariga maxsus barkodli stikerlar o'rnatilib, iste'molchilarga ID kartalar taqdim etildi. Iste'molchi o'ziga taqdim etilgan ID kartani yetarli mablag' bilan ta'minlaydi. Gaz balon olganida uning hisobidan 22400 so'm yechib olinadi. Iste'molchining telefon raqamiga xarid ma'lumoti haqida SMS xabarnoma keladi. Vaqtida kelib turibdi gazimiz. Nima nolmayman. O'chaqqa qot qilyapkanmiz yo'q. Mana shu gaz oymoy kelib turibdi. 5-6 yil ilgari qiynalardi. Vaqtida kelmasdi. Bunday nima bo'lardik, o'chaqqa qilib, nima qilib, piltaga qilardik. To'kdan qiynalib, pilta bilan ovqat qilib, shunaqa qilar. Hozir gazga qilamiz. Gazimiz tugaguncha yetib keladi, Xudoga shukr. Qulayligi endi shu nimadan aytamiz, nomerni xohlasak pushtadan chirtirib yuboramiz, xohlasak ishchidan. Xohlasa klifi barlardan chirtirib yuboramiz. Oldin pulni berib ko'chalarga taksiga jo'natardik gaz balonni to'ldirib kelib beringlardi. Hozir shu tomoni qulay. Uyimizning oldigacha olib beradi. Press-tur ishtirokchilari aholiga avtomatlashtirilgan tizim orqali suyultirilgan gaz yetkazib berish jarayonlarini bevosita kuzatishdi. Ushbu mahallada 985 ta suyultirilgan gaz iste'molchisi mavjud bo'lib, ularga yil boshidan buyon 65.2 tonna gaz yetkazib berilgan. Press-tur davomida jurnalistlar o'zlarini qiziqtirgan barcha savollarga atroflicha javob oldilar.